Darsga kirib kelganingizdan keyin sizni menga berishingiz kerak bo'lgan yoki menda o'zgartirishingiz kerak bo'lgan, tarbiyalashingiz kerak bo'lgan narsalar ro'yxatini bilasizmi? Bu eshitishga xohishi bo'lishi kerak avval sizni. Bola shu narsani xohlashi uchun qanaqa biz uni ruhiyatini shu narsaga buramiz. ChatGPT tug'ilguncha tug'ilgan bolam bor, ChatGPT tug'ilgandan keyingi bolam bor. ChatGPTdan keyingi bolamni berayotgan savollari bilan undan oldingisini savoli farqli. Nimaga ko'p davlatlarda farzandli bo'lmayotgan odamlarni tushundingizmi? Hammasini yuzaga chiqishi, suvning betiga chiqishi, keyinchalik qaysi biridan qolishini ta'minlab beradi. Nima saqlanib qoladi? Sifatli narsa saqlanib qoladi. Tasavvur nima? Qachon rivojlanadi? Tasavvur shu narsani, fikrni amalda ko'rib qilib yurganda bo'ladi. Ma'naviy boylikni qadriga yetish uchun ma'naviyati bo'lishi kerak. Masalan, nima deb o'ylaysiz? Alisher Navoiy hazratlarimiz sizni hayotingizda qanaqa o'rni bor? Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Pedagogika bo'yicha masalan umumiy o'rta ta'lim boshlanganiga hali 300 yil bo'lmabdi-da. Lekin ko'ryapmiz zamonaviy dunyoda o'zi ko'p narsalar eskirgandek tuyulyapti. Balki shunday tuyulayotgandir, aslida unaqa emasdir. Shu bo'yicha ya'ni umumiy o'rta ta'lim deganda ya'ni ta'lim, tarbiya jarayoni o'zi qanaqa bo'lishi kerak o'zi aslida? Rostdan ham eskirdimi? Biz ko'rayotgandek eskirdimi yoki eskirmadimi? Shu bo'yicha o'zi aslida qanday bo'lishi kerakligi haqida, uni mohiyati, vazifalar nimadan iboratligi haqida ozgincha gaplashsak. Hop, avvalambor assalomu alaykum hamma tinglovchilarga, tomoshabinlarga bugungi kunni va ertangi kunni yaxshi o'tkazishni maqsadida ko'rilyapti o'zi aslida, tayyorlanyapti. Pedagogika o'zi biz nima deb tushunamiz? Pedagogika bu pedos bola bo'lgandan keyin yetalab yuraman degandan keyin demak uni rivojlantirib borishda aslida eskiradigan narsa bo'lmaydi o'zi. Ya'ni demak qaysidir bolani tarbiyalashda nimadir eskiradigan narsa mavjud bo'lganda u o'zidan o'zi yo'qolib ketadi o'zi. Mana tasavvur qilamiz, masalan, kara jadvalni bolalar bilish kerak. 2 kara 2 4, 2 kara 3 6 va hokazo va hokazo. Nima deb o'ylaysiz? Shu eskiradimi, eskirmaydi? Yo'q. Eskirmaydi. Bu har doim kerak, aktual bo'lib qolaveradi. Bola eng kamida o'zini topayotgan daromadini hisoblashga, diniy nuqtai nazardan olib qaragan masalan zakotini hisoblashga yoki birov bilan qarz oldi berdi va hokazo narsalar masalan kunbay emas oybayiga ishlaydigan bo'lsa oyligini hisoblashga kerak bo'ladi bu narsa. Minimal arifmetika to'g'risida gapiryapman. Bu mental arifmetika yoki algebra to'g'risida gapirayotganim. Demak, fan nuqtai nazaridan bolani o'rganishga kerak bo'lgan narsalar o'zgarmaydi. Nima o'zgaradi desa, o'rgatish usullari o'zgarishi mumkin. Yondashuv o'zgarishi mumkin. Endi keling bitta narsadan boshlaymiz. Mani o'quvchi bo'lsam, siz o'qituvchi bo'lsangiz, darsga kirib kelganingizdan keyin sizni menga berishingiz kerak bo'lgan yoki menda o'zgartirishingiz kerak bo'lgan, tarbiyalashingiz kerak bo'lgan narsalar ro'yxatini bilasizmi siz? Yo'q. Masalan, birinchi qilishimiz kerak bo'lgan eng kami 5 ta bo'ladi bu narsa. Birinchi qilinish kerak bo'lgan narsa bu bolani ruhiyati. Bolani ruhiyati. Ichkaridan u xohlashi kerak shu narsani qilishga. Hop. Bola shu narsani xohlashi uchun qanaqa biz uni ruhiyatini shu narsaga buramiz? Yoki qaysi usullar bilan buramiz? Mana shu birinchisi. Yoki qalb deymiz yoki boshqa narsa deymiz. Ikkinchi bo'lish kerak bo'lgan narsa bu tarbiyasi. Masalan, olaylik, ruhiyatida shu narsani o'rganmoqchi-ku, lekin tarbiyasida bu narsa singdirilmagan. O'zi qalbida yomon narsasi yo'q. Shu narsani o'rganmoqchi, lekin sho'xligi ham bor. Yoki bo'lsam olaylik, o'zini millatiga, oilasiga, boshqasiga kelib chiqqan ozgina qo'rsligi, qo'polligi bo'lishi mumkin. Yoki yon atrofda o'rgangan bo'lishi mumkin. Tushuntirib? Uchinchi narsasi bu kayfiyat. To'rtinchi narsasi bu temperamenti. Beshinchisi intellekti bo'ladi. Temperament bu psixologik. Ha, endi psixologik boshqa deb gapirishimiz mumkin, lekin temperament bu temperament. Uni to'rga bo'lib olib o'rganadi. Fan bu xolerik, melanxolik, sangvinik, flegmatik deb o'rganadi. Siz nima qilasiz? Qalbida mabodo bizani endi yumshoqroq qilib aytganda ozginagina dog'i bo'lsa, uni yo'qotib olishingiz kerak. Masalan, bola yolg'onchi bo'lsa, mas'uliyatsiz bo'lsa, shu narsani xohlab qilmasa, uni qo'polroq qilib aytganda shu fanga ixlosini oshirib olasiz. Hozir motivatsiya deb ko'p gapiriladi va hokazo. Shunga o'xshagan narsa. Keyingisi, boyaga aytganimiz, ruhiyatdan keyingisi bu xarakteri yoki tarbiyasi. Demak, fe'l-atvori, turq-atvori va hokazo. Endi odamda turq-atvori, xulq-atvori, bularni hammasini siz moslashtirib kelasiz. Bu narsa uchun nima kerak desa, inson birinchi navbatda ibrat bo'la olishi kerak. Boyaga eng oxirgi aytgan narsa, kayfiyati shu kunga mosligi narsasi bo'lsa,
temperamentingga moslashasiz, uni boshqa ilojingiz yo'q. Tasavvur qilamiz, bitta bola xolerik, tez jahli chiqadigan bola yoki bittasi melanxolik, tez xafa bo'ladigan bola. Tez jahli chiqadigan yoki bo'lmasam bir joyda o'tirolmaydigan bolani qanaqa qilib darsga moslashtirasiz? Uni ortiqcha energiyasi bor, ozgina chiqarib olish kerak. Qo'liga masalan bir vazifani berasizda, iltimos bolam, shunda borib lattani qo'llab kelib iltimos qilasiz masalan. U tashqariga chiqqanda ozgina energiyasini chiqarib keladi, yuradi, boshqa qiladi, balki yo'lda bitta yarimta koridorda bitta yarimta odamlarni ko'rib ozgina gaplashar yoki ozgina telefonda ishi bo'lsa, shu telefondan gaplashib shu ishni hal qilib olar. Tushuntiradimi? Qaytib kelgandan keyin ozgina sovib keladi. Masalan, bu kichkina bitta metodika. O'shalarni hammasini joylashtirib olganingizdan keyin asosiy maqsadga o'tasiz. Buni qanday tushuntirsa bo'ladi? Faraz qiling, siz bitta katta shartnoma imzolashingiz kerak. Ko'p pullik, million dollarlik, milliard dollarlik va hokazo yoki katta vazifador odamsiz. Oldingizga shu ishni bitkazib bera oladigan odam keldi, ya'ni u imzo qo'ysa, shu shartnoma joy-joyiga tushadi. Siz gapni shartnomadan boshlaysizmi yoki uni ayrim joylarga moslashish va uni moslashtirishdan boshlaysizmi? Albatta, unga moslashish va uni moslashtirishdan boshlaysiz. O'zingizni fe'lingizdan kelib chiqadigan plyus minuslarni qisman ochasiz, mana bunaqa odamman va hokazo tanishtirasiz, mehmon qilasiz va hokazo. Sizni o'sha jarayon davomida u o'zi anglab boradi sizni kimligingizni yoki sizni korxonangizni va hokazo. Siz deganda sizga taalluqli narsani. Xuddi shunaqa uni ham anglab borasiz. Qaysi so'zlarni tanlab, qaysi momentlarda u narsani eshitganing etib, shu narsaga uni ko'ndirasiz. Agar u ko'nmagan bo'lsa shu paytgacha, uni ko'nib bo'lgandan keyin asli mag'zini tushuntirib berasiz. U eshitishga xohishi bo'lishi kerak avval sizni. Agar kimdir shofiy qilib o'tga olib kelgan bo'lsa ham tushuntiradi. Va hokazo shuni hammasini inobatga olganda ananiki asosiy maqsadga o'tasiz. Endi bizda ko'pincha asosiy maqsadni o'zidan boshlab qo'yishadi. Endi bu eskirgan deb gapirmaylik, hali pedagogikani to'liq o'sha dunyoda bo'layotgan o'zgarishlari bilan bolani miyasiga yetib bora oladigan darajalar bilan o'rganib bizda bitta bir dastur asosida ishlayotgan odamlar kamda. Ko'p holatda ko'ramiz, masalan, Finlandiya ta'limini yoki Britaniya ta'limini yoki boshqa ta'limlarni andoza olishga, o'rnak olishga harakat qilib qanaqadir ta'lim ta'sirini yoki bo'lmasa bir vnidrayat qilishga harakat qilinayotgan. Lekin o'zi umuman olib qaraganda bitta milliy katta dastur endi yaratilib o'sha narsalar hammasini ishga tushirilib qilinganda bitta mohiyatga yetib borish mumkin. Masalan, Koreyadagi narsa Koreyaga, Yaponiyadagi narsa Yaponiyaga ko'proq mos bo'ladi. Hammasini ham ko'proq fikrim tushuntiradimi? Endi pedagogikada nima eskirishi mumkin? Boyagi mana hozir aytayotganimizdek biz chetdan qaraganimizda bizga tuyulyapti dedingiz-ku. Zamon tez o'zgaryapti. Agar biza oldin bolalar bilan gaplashgan paytimizda o'zimizni avtoritetimizdan foydalanishimiz oson bo'lgan bo'lsa, ota sifatida, ona sifatida, aka sifatida, o'qituvchi sifatida, hozir shu avtoritetda narxi tushib ketdi. Tushuntiradimi? Yoki obro'si tushdi yoki obro'si boshqa narsaga o'zgardi desak-chi. Masalan, nima deb? Masalan, hozirgi Z avlod deb nomlangan bo'lsa, ularning avtoriteti boshqa shaxslar bo'lib qolmayaptimi degan narsa. Shaxs degan narsani o'zi yo'q menimcha. Ilgari bo'lgan kumir demoqchisizda. Virtualdagilarga ko'proq yo'q, mana bunaqa narsa bor. Mana bunaqa inson qanaqa mavjudot o'zi? Inson o'zini nafsi bilan yo kurashadi yoki shunga egilib yuradigan mavjudot. Endi faraz qilamiz, nafs nima deydi? Egoni ko'taradi. Sen undoq bo'lishing kerak, bundoq bo'lishing kerak va hokazo. Qanaqadir nimalargadir erishishing kerak. Endi shu narsaga erishish uchun menga nima kerak? Instrument kerak. Endi oldingi zamonlarga qaraganda, masalan, men nimagadir erishishim uchun diplom kerak bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Diplom kerak bo'lishi, o'qishga kirish bo'lishi mumkin. Haqiqatan o'qiydigan bola bilan yoki shu ilmni o'zi aslida boshqa narsa uchun intilib, lavozim uchun, kasb uchun yoki yaxshi yashash uchun intilayotgan paytda shu yo'lni faqat bitta narsa orqali ko'rganda. O'qituvchi orqali yoki ota-onani homiyligi yoki qaysidir ma'noda qaysidir paytlarda tanish bilish orqali, demak hammasiga egilish kerak bo'lgan bo'lishi mumkin va bu osonligini olib kelgan. Men hokimiyatim ham bor, beradigan bilimim ham bor, yana menda imkoniyat ham bor. Qo'polroq qilib aytganda bir xazina bor menda, o'shandan olib chiqib ketasiz. Diplomingizni o'zingizni boshqasini. Endi hozir nima paydo bo'ldi? O'sha siz aytayotgan Z avlodda ota-onasi yoki o'qituvchi yoki qaysi ta'lim muassasasi berishdan tashqari bo'lgan imkoniyatlar paydo bo'ldi. Qo'shimcha yo'llar. Olaylik, bloger bo'lib pul topsa bo'ladi. U o'zi pul topish uchun o'qimoqchi edi, pulni oson yo'llar topsa bo'ladi.
Bloger bo'lish oson demoqchi emasman. Lekin o'sha tashqaridan qaraganda bloger hayoti qiyin emas deb tuyulgandek, bu qiyin emas ekan degan fikr ham keladi. Biz yoshligimizda shunaqa misol keltirilardi. Qaysi sport qimmat, qaysi sportsmen bo'lmoqchi bo'lsang, qaysi sport sohasini tanlasang ko'p pul ketadi degan savol qo'yilardi. O'shanda eng arzon sportni endi menga o'rgatilgan paytda solishtirib bergan sportsmenning gapi. Tennis qimmat, katta tennis qimmat, futbol arzon deb tushuntiradi. Nimaga desa, futbol o'ynash uchun ikkita tosh qo'yib, masalan, konservani tepib ketaversang bo'ladi va hokazo. Endi professional futbol bo'lish uchun bu yetmaydi. Tennischi bo'lish uchun raketka olish kerak, maxsus o'sha to'r bo'lish kerak va hokazo shunga o'xshagan narsa. Shuning uchun bizda tennischilar kam, masalan, futbolchilar ko'proq deb tushuntirgan. Xuddi shunga o'xshagan tushuntirish bor-da bu yerda. Bu yo'l qiyin, uzoq, mana bu yo'l oson. Endi o'zingiz o'ylang. Hali kichkina bola, onga yetib bormagan. Nafsi, aqli, ruhi bitta muvozanatga kelmagan. U kichkinagina o'sha qornini g'amini, ustiga kiyim-kechagini yoki birovni oldidagi obro'sini o'ylab yurgan bola. Uni tezgina ko'tarmoqchi. Ortiqcha lekin kuchini ketkazmoqchi emas bunga. Kurashmoqchi emas, kimgadir yalpoqlanmoqchi emas. Qaysi yo'lni tanlaydi? Oson yo'lni tanlaydi. Oson yo'lni bizga nima reklama qilyapti? Kim ko'chaga chiqib hozir biokimiyani yo biofizikani yoki bo'lmasam kibernetikani reklama qiladi? Mashina sotishni reklama qilish mumkin. Yoki hokazo. Yoki qanaqadir oson boshqa pul topayotgan bo'lsa kimdir, shu narsasini reklama qilish mumkin. Reklama qilganda qanday qiladi? Instagramga qo'yadi yaxshi hayotidan lavhalarni, erishayotgan yutuqlarni qo'yadi. Buni orqasidan ergashish osonmi? Oson. Endi uni ko'rib o'zi bilmagan holatda, mana ustoz, mana menga yo'l boshchi, mana hayotimni yaxshilab boradigan g'oya, taklif. Mana bu yerda noldan ximiya, fizika, matematika, biologiyani o'qib, uchini to'rini 5 qilish kerak. Qaysi birini tanlaydi yosh bola? Birinchisi oson. Tushuntira oldim. Endi bu narsaga olib kelayotgan narsa bu o'sha informatsion oqim va hokazo. Endi mana siz boya Z avlod deb aytdingiz, bitta kichkina narsani sizga o'zimga misol qilib keltiraman. O'zimning hayotimdan-da, bolalarim aytgan gap. ChatGPT tug'ilguncha tug'ilgan bolam bor. ChatGPT tug'ilgandan keyingi bolam bor. Ya'ni kim ChatGPTdan oldingi va keyingi bolam bor. Ularning orasi o'zi katta emas. ChatGPTdan keyingi bolamni berayotgan savollari bilan undan oldingisining savoli farqi bor. Bunisi savolni deyarli bermoqchi emas o'zi. Bunda ChatGPTdan o'qib tushunmasa beradi. Soddaroq kichkina bola to'g'risida gapiraman. Yozishni biladigan kichkina bola to'g'risida. Ya'ni kim tug'ilgan vaqtida ChatGPT qo'lida bo'lmagan bo'lsa ham, aqlini tanigan paytda bor edi. Googledan emas, ChatGPTdan qidirayotgan. Demak, undan ham osonlashdi. Endi savol tug'iladi, mana shunaqa narsalar hammasi pedagogikani yoki man qadriyatini o'ldiradimi? Yo'q, unaqa qilmaydi. Odamlarning asli kimligini ko'rsatadi bu. Masalan, faraz qilaylik, ikkita o'rtoq bor edi. Birga juda bir inoq edi, boshqa edi va hokazo edi. Ma'lum bir o'tgandan keyin bittasiga lavozim tegdi. O'sha lavozim o'sha o'rtoqning asli qanaqaligini ko'rsatish mumkin. Ili bunisiga ikkalasiga ham tegdi, ikkalasiga qanaqadir boshqa manfaatlar to'qnashib qoldi. Yoki pul tegdi yoki hokimiyat tegdi. Tushuntiradimi? Biz chetdan qarayotganimizda oldin unaqa edi, hozir bunaqa bo'lib ketdi emas, oldin shunaqaligini bilmagan ekanmiz desak to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni hozirgi Z avlodning nimasi oldingi avlodlarda ham bo'lgan, faqat ko'rinmagan. Hozir texnologiya, boshqa narsalar sharoit. Shunaqa, lekin bitta narsa aytishim mumkin sizga. Odamzod u oldingi payg'ambarlar zamonida ham, qadim zamonlarda ham katta yomonliklar, katta yomon ishlar qilgan. Shundan to'g'irlash uchun ham pedagogika bor, shuni to'g'irlash uchun olimlar bor, shuni to'g'irlash uchun tarbiyachilar bor. Shuning uchun biz qadriyatlarimizni asraymiz. Masalan, otaga mehr, onaga mehr va hokazolar bo'lmasa nima bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Mana biz o'zbekchilikda bor juda bir yaxshi odatlarimiz bor-da. Uyingizga masalan katta mo'ysafid dodangiz kelib qolsa qancha hurmatga ega bo'ladi. Shu sizga nima beradi, bilasizmi? Dodangizni olayotgan hurmatlari, siz tomonidan ko'rsatilayotgan yaxshi bir mehr sizga qanaqa o'zgarish beradi ruhiyatingizda? O'zimga ruhiyati qandaydir qoniqish. Ularga qilinayotgan hurmatdanmi? Savol beraman sizga. Shu dodangizlarga qilinayotgan hurmatni ko'rganingizdan keyin bolali bo'lgisi keladimi yoki befarzand o'tgisi keladimi? Farzandli bo'lish. Agar dodangizga unaqa bo'lmaydi endi. Kimdir Xudo ko'rsatmasin qariyali uyga olib tashlasa, ozginadan keyin o'zingiz ham otangizni qariyali uyga olib tashlasangiz.
sizni o'zingiz bolali bo'lgisi keladimi? Hmm. Nimaga ko'p davlatlarda farzandli bo'lmayotgan odamlarni tushundingizmi? Nega bu qadriyat saqlab qolishimiz kerak? Avlodimiz davom etishi uchun. Endi bu bitta kichkina sababchasi bu. Ya'ni bir dunyo narsa gapirsa bo'ladi uni atrofida. Anaqani ochib berish uchun. Demak, shu qadriyatlarni qadrliligini sababi shu yerda, millatni o'zini saqlab qolish uchun. Pedagogika nima vazifani bajaradi? Pedagogika shuni tizimga soladi. Pedagogikani vazifasi shu millatni boya aytdik, temperamentiga moslashamiz bo'ladi dedik-ku. Millatni qadriyatiga ham moslashish kerak. Fikrim tushuntiradimi? Ya'ni millat kodiga. Shunaqa desak bo'ladi. Agar shunga moslashilsa, millat o'zini ichidagini berishni boshlaydi. Yaxshi gapga ilon ichidan, yomon gapga pichoq qinidan chiqadi. Xo'p, siz kanalingizga yozgan bir postdan savol tug'ilganda, ya'ni layoqat bu qo'yilgan vazifani anglab, bajarib bera olish qobiliyati. Ta'lim va tarbiya Qobiliyati demaylik, mayli, qobiliyat bo'la qolsin. ta'lim va tarbiya jarayonining asosiy vazifasi esa aynan shu layoqatni rivojlantirish bo'lishi kerak. To'g'ri. Bugun bu ta'lim tarbiya jarayoni buni qanchalik darajada qila olyapti? Xo'p, agar qisman qila olyapti desak, to'g'ri bo'ladi. O'zi bunaqa situatsiya paydo bo'lib qoldida, hozir bizada ta'lim tarbiya jarayoni agar millat darajasida aytadigan bo'lsak, 3 ta nuqtadan iborat bo'ladi. Bu o'zidan ota-onalardan olib kelayotgan tajribasini bolasiga berishga tayyor bo'lgan ota-ona, buni yaratib berishga tayyor bo'lgan muhit va uni tizimli ravishda to'ldirib boradigan o'qituvchi. Xo'p, hozir muhit nimadan iborat? Muhit? Muhit 3 ta bir-biriga teskari ishlaydigan kontingentdan iborat. Bu bolaning telefoni. U yerdagi narsa bir xilda otasining gapiga to'g'ri kelmaydi, yo to'g'ri keladi. Ikkinchisi, pul topishim kerak yoki oilani boqishim kerak deb har kuni yengillik chiqib yotibdi. Masalan, oldin ota-onalar bolasiga bitta kiyim olib bergan bo'lsa, hozir bir nechta kiyim olib beradi. Oldin uyda bitta bunaqa telefon bo'lgan bo'lsa, hozir hammaning telefoni bor. Hammaning cho'tiga pul tashlash kerak. Va hokazo, va hokazo, va hokazo xarajatlarning turi va o'zi oshib ketgandan keyin ota-onalarda tabiiy ravishda vahima paydo bo'lgan. Hammasiga ulgurishim kerak deb yo ko'proq ishlaydi yoki o'sha yerda ishlarda daromadini ko'paytirish paydi. Kerak bo'lsa chet elga borib ishlaydi va hokazo, va hokazo. Demak, bu ota-onani bunga berish kerak bo'lgan narsasi yana bo'linishda paydo bo'ladi. Ilgari masalan ko'proq vaqt ajratolgan bo'lsa, darsini qilishga va hokazosiga. Hozir uchinchisi ta'sir qiladigan muhit. Bu ta'limni o'zidagi bo'linish. Davlat bir dasturni tasdiqlab, shu dastur asosida masalan imtihon olib va bolalarni shunga yarasha saralab, bu yoqqa ketadi, bu yoqqa ketadi, universitetiga, litseyiga, kollejga saralash bilan band bo'lgan vaqtda, bir vaqt o'zida bu yerga qo'shilgan davlatdagi ayrim ta'lim sohasidagi o'qituvchilarni o'qitolmayotgandan yuzaga kelgan частный yoki bizning tilimizda aytganda xususiy sektorni mana bu bilan mosmasligi. Hozir bizada bormi shunaqa tizim? Masalan, falon maktabda o'qiyotgan bola boshqa maktabga borsa, bu maktab maqtaydigan. Kerak bo'lsa kritika qiladi. Tushuntiradimi? Endi men bolaman, o'rtadaman. Bu bunga to'g'ri kelmayapti. Bu bunga to'g'ri kelmayapti. Men nima qilaman? Osoni o'ziga yoqqan. Endi siz aytayotgan narsa hozirgi ta'lim tarbiya tizimi javob beradimi deganda, tizim o'zi endi shakllanyapti desam bo'ladi. Ozginadan keyin joyiga tushadi. Masalan, bir muddat ilgari rosa moda bo'ldi, coachlarni, boshqalarni boy qilib yuboradi, boshqa qilib yuboradi va hokazo va hokazo. Odamlar o'shandan o'tdi. Undan oldin moliyaviy piramida shunga o'xshagan narsalar. Undan ham o'tdik. Juda katta anaqa rezonans bergan edi. Masalan, olaylik televizorda ham dori-darmon reklamasi juda ko'p edi masalan va hokazo. Shuning uchun men o'ylayman, hammasini yuzaga chiqishi, suvning betiga chiqishi, keyinchalik qaysi biridan qolishini ta'minlab beradi. Nimasi qoladi? Nima saqlanib qoladi? Sifatli narsa saqlanib qoladi. Piramidalar nimaga turibdi? Sifatli qurilgan uchun. Shu piramidaning atrofida bir shahar yoki biron bir yo'lak yoki biron bir do'kon qurilmagani bo'lishi. Qani ular?
Tushuntiradimi? Mani tasavvurimda shunaqa 2040-2050-yilga borib odamlar ajratib oladi hammasini, bo'lib oladi. Lekin ungacha ming afsuski qurbonliklar beramiz. Ta'lim tarbiya uni rivojlantirish kerak deganda biza bolalarda rivojlanishi kerak bo'lishi kerak bo'lgan narsalarni o'zi ro'yxatini biladigan odamlarni hozir afsuski kamayib qoldi. Ming afsuski o'zi talab qilingan narsa ham ko'paydi. Masalan, SSR paytida bizada qolipli edi. SSRda yashab o'tgan odamlar bilan gaplashsangiz, Ikkinchi jahon urushini kim yutgan desangiz, SSR yutgan deydi. Bu yoqda Amerika qarashgan, qaysi tomonda Britaniya qarashgan demaydi. Da asosiy ishi SSR qilgani bilan boshqalar qolib ketgan. Ya'ni kim bitta tizimga tuzilgan hamma narsa. Endi hozir biz dunyoga ochildik. Dunyo ko'p narsani o'zidagi bor narsaga mos bo'lsagina qabul qiladi-da. Dunyo bir katta bozorki, u bozorni boshqarish juda qiyin. Agar ta'limdan kelib chiqayotgan odamni ham bir tovar desak, kadrni ham, uni kimiyani yo fizikani yo matematikani, ingliz tilini bilishni o'zi yetarli emas. Unga dunyoqarash ham kerak. Chunki qabul qilgan qarorlarimiz bizni kimligimizni belgilab beradi. Gapimni tushuntiradimi? Masalan, bitta karis bola va bitta o'zbek bola tug'ildi. Shuni almashtirib qo'ydik. Karis bola o'zbek oilada yashadi, o'zbek bola karis oilada yashadi. 15 yildan keyin tug'ilgan zahoti almashtirdik. 15 yildan keyin ko'rishdik. Shu haqida Mowgli yoki Tarzan degan multik anaqalar ham bor. Muhit ta'siri to'g'risida. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri o'zbek tilida ravon gapiradi? Karis. Fikrimni tushuntiradimi? Shu urg'ularini, boshqalarini, masalan, qayerda kulish kerak, qayerda ovozni ko'tarish kerak. Ikkalasiga anekdot aytirsa o'zbek tilida bilinadi. Demak, u shu narsalarni tajriba qilib yurish kerak. Tushuntiradimi? Shuning uchun hozirgi muhit juda bir qaysi tur tomondan yaxshi ham o'zi aslida kuyamiz bir xil narsalarni bolalarimiz noto'g'ri tushunayotganiga. Lekin hozir qilish kerak bo'lgan asosiy ish bu sarbonni, o'qituvchini to'g'rilash. Ya'niki yo'l boshchini. Anaqa narsa bor. Sizga soddaroq tushuntiraman. Faraz qiling, 10 ta qo'y bor, ularning boshlig'i sher. Va teskarisi 10 ta sher bor, ularning boshlig'i qo'y. Qaysi biri o'zini to'dasini bir nimaga olib bora oladi? Yaxshi bir natijagacha olib bora oladi boshqa. Menimcha ana sher qo'y yeb qo'yadi o'zini boshlig'ini. 2000 nechinchi yil bilmayman, Leicester degan komanda chempion bo'lganda Angliya Premyer Ligasida. Uni sababi bilasizmi nima? Trener. Futbolistlari boshqa komandalarnikidan unchalik ham kuchli bo'lmagan. Keyinchalik obro'si oshib, bu yoqqa ketgan bo'lishi mumkin. Kante, masalan, Mahrez degan o'yinchilar bo'lardi. Lekin umumiy anaqada qozonga solganda unaqa bir go'shtli ovqat emasdi-da u. Manchester United yoki Chelsea o'sha paytdagi, men yana bilmaydigan katta gigantlarni oldida bu kichkina komanda edi. Lekin boyaga trener o'sha muhitdan olib chiqib keta oladigan taktikani, strategiyani tanlay oldi. Xuddi shunaqa Gretsiya 2004-yilda Yevropa chempioni bo'lgan. Fikrimni tushuntiradimi? Bu nima? Bu taktika. Demak, shu bolalarni tortib olib chiqadigan o'qituvchilarni biz hozir birinchi moliyaviy, ikkinchisi intellektual, uchinchisi metodologik, to'rtinchisi kognitiv ta'minlashimiz kerak. Kognitiv deganda aqlli darajalari bor. Ya'ni kim qilayotgan ishini soddaroq qilib aytganda hikmatini tushunib, o'rniga qo'yib qilishi. Bolani masalan biz aytamiz, critical thinking deydi, tanqidiy fikrlashga o'rgatish kerak deymiz. O'zi IELTSdan 7,5 olmagan odam, 5,5 olgan odam 7,5 gacha tayyorlanadi sizni. Tanqidiy fikrlashni eplay oladimi bu o'qituvchi o'zi? Creative thinking deydi yoki bo'lmasa yaratuvchanlikni o'rgatish. Bu o'zi bir narsa yaratgan bu o'qituvchi. Keng dunyoqarashli tarbiyalashimiz kerak bo'ladi. Yoki olamiz vatanparvarlik ruhida tarbiyalashimiz kerak deydi. Bu o'qituvchi vatanparvarmizmi? Shu bo'yicha savol bor ustoz. Ya'ni hozir ta'lim bizda O'zbekistondagi ta'lim inqirozi ham shu emasmi? Ya'ni ayrim paytlarda masalan viloyatlarda maktablarni ko'rsa, o'quvchini masalan IELTS bali o'qituvchilikdan yuqori bo'lishi mumkin. Yaxshi. Ya'ni avtoritet jihatdan boya aytganimiz o'qituvchini ham avtoritetni sizni tasavvuringizda o'quvchi o'qituvchidan oshishi kerak emasmi? yo'q. Unda Messi chiqmasdi. Unda Einstein chiqmasdi.
qaysi ma'nodaki bunda agar buni o'sha o'qituvchi o'zi qilgan bo'lsa yaxshi, o'qituvchi tarbiyalab boshqa o'zidan joyda oshirgan o'qib bo'lsa, keldi, shunaqa. repetitorda o'qib Shunaqa. keldi, bu yerdagi o'qituvchisidan balandroq bo'lib qoldi. Shunaqa. Da, bu endi o'sha yerdagi o'qituvchini o'zini ustida ishlamaganini aybi bu. Ha. Buni bunaqa paytda o'quvchini jazololmaysiz, boshqa. Lekin boyaga aytganda tarbiyadagi muammolar paydo bo'ladi albatta. Kibr, manmanlik va hokazo bu ko'cha degan narsa-da. Masalan, men deb katta qilib o'zimni katta olib gapirdim. Men o'qituvchidan sal balandroq bo'lgansin, shuni o'zini ko'rsatdim. Lekin men bitta shunga loyiq bo'lmaganlar ham shuni mendan o'rganadi. Qozonga yaqirsang qora suv qat deydi. Shuning uchun boya aytdim, birinchi ruhiyati, kayfiyati, qalbini to'g'rilab olish kerak. Ha, u yerda endi oltinchi salomatligi va hokazo narsalar ham bor, lekin bugungi mavzuyimizga mosroq bo'lganligi uchun bu narsani ma'na qilib o'tiraman. Masalan, moliyaviy jihatdan inobatga olishingiz kerak, oilaviy kelib chiqishni inobatga olishingiz kerak. Yetim bolajonlar bo'lishi mumkin masalan. Bu narsalarni inobatga olishingiz kerak va hokazo sabablar gapiradigan bo'lsak ko'p, lekin eng og'riqli nuqtalar shu o'zi. Qalban o'zi tayyor bo'lish kerak o'qishga, ruhini shunga olib kelgan bo'lish kerak. Keyin tarbiyasi shuni qo'yib berish kerak, chunki o'qituvchi ham odam-da. Olaylik o'sha o'qituvchi bilmaydigan o'qituvchi, biladigan o'qituvchi yoki o'zini ishini ep oladigan o'qituvchi kelganda, uni dars o'tish uchun sharoit bo'lishi kerak. Dars o'tish uchun sharoit, masalan, mana shunday dala ham bo'lishi mumkin. O'sha yerda ham o'taveradi. Masalan, o'g'liga nimadir o'rgatmoqchi bo'lsa, shu dalada ham o'rgatib qo'yaveradi. Lekin o'sha eshitishni xohlash kerak u. Ani gapni gapirib uqqanga, jonni jonga suqqanga deydi. Sen ko'zi yonib turgan bolani ko'rsang, gapdan to'xtolmaysan, o'qituvchi sifatida. Eshitayotganimiz, masalan, ovqat pishirdim, yeyapti. Pishirib beraveraman-da. Har kuni olib borib musorga tashlayversam, kosa ovqatni, qozon ovqatni pishirmay ham qo'yaveradi. Pishirsa ham unaqa jazor pishirmaydi. Shuning uchun boyaga aytganingiz, agar o'qituvchini oldida o'quvchini baland bo'lib ketgani bu ichki muhitda inqiroziga sabab bo'layotgan bo'lsa, o'qituvchi unda qo'lidagi gavhardan foydalana olmayotgan bo'ladi. Masalan, faraz qiling, siz bilan ikkalamiz aka-ukamiz otamizdan bir yaxshi yer meros qoldi. Shuni talashib ikkalamiz bir-birimizni chavoqlab qo'ydik. Yoki bir yuz ko'rmas bo'ldik, boshqa bir sabablar bo'ldi yoki gaplashmay qo'ydik. O'limgacha bo'lmagan bo'lsa ham sudga bordik. Yoki teskarisi. Aql bilan teng bo'lishdik yoki kimdir to'qroq bo'lsa, shunda ustubga qilib ehson qilib. Unda ham yer qoldi, ham munosabat qoldi. Boyagi holatda yer birovga o'tib ketadi aniq. Chunki biz ham ketamiz. Bo'lishadi, sotiladi u teng bo'lishi uchun. Munosabat ham ketadi. Unda kim aybdor bo'ladi? Unda har doim aqlli odam aybdor bo'ladi. Shuning uchun boyaga aytgandek, dunyoda katta narsaga ega bo'lish uchun tajribali kerak, ular ishlash kerak, praktika deymiz. Shu narsani qilib ko'rgan bo'lish kerak. To'g'ri qaror qabul qilish uchun har xil qarorlarni qabul qilib ko'rgan bo'lish kerak. O'zi imtihonda yechib, boyaga savolingizga qaytaylik. O'zi imtihonda yechib, o'zi 2 olib, 2sini 3ga, 4ga, 5ga qilish kerak. ChatGPTda, telefonda va hokazo ko'chirib emas. Bizda eng katta muammolardan bittasi akademik halollik bo'lib qolgan bu. Darsda bolalar bahosini o'zi olishi kerak. Agar nimani muhimligini siz qaror qabul qilib bo'lgan bo'lsangiz, uni sizga beradigan odamni yoki umuman farqi yo'q, yetkazib beruvchini qadrlaysiz. Masalan, siz pulni qadrli deb hisoblaysiz. Pul berayotgan odamga qattiq gapirmaysiz. Hattoki u sizni pulingizni berishga majbur bo'lsa ham. Masalan, ishxonada ishlaysiz, o'ta buxgalter bor, u oyligingizni beryapti. Siz ishlab qo'ygansiz. U buxgalter sizni ishingizga hech qanaqa aloqa qilmaydi, o'zini ishini qilyapti. O'shanga ham qattiq gapirmaysiz. Berganing uchun rahmat deb ketasiz va hokazo. Boshqasi sal qo'polroq bo'lsa, gap qaytarishingiz mumkin. Lekin unikiga vaqtiga qarab. Siz uchun chunki pul qadrli. Endi dunyodagi har qanday boyliklar 2 turga bo'linadi. Bu mana qiyosimda. Bu moddiy, bu ma'naviy. Ma'naviy boylikni qadriga yetish uchun ma'naviyati bo'lish kerak odam. Ma'naviy ongi bo'lish kerak. Masalan, nima deb o'ylaysiz? Alisher Navoiy hazratlarining sizning hayotingizda qanaqa o'rni bor? Aynan o'zimning hayotimda hech qanaqa o'rni yo'q desangiz ham bo'ladi. shunaqa. Lekin men o'ylayman, sizning hayotingizda juda katta o'rni bor u odam. Ha, bilvosita. Uni siz bilan men ko'rmaymiz. Xuddi ani modaga o'xshabdi. Ani bitta kino bor edi, anaqa Dialnost Prada deydi. Sen ustingizga ko'k ko'ynakni deydi, o'zingcha bozordan sotib oldim deb o'ylaysan deydi. Uni deydi falon yil oldin deydi, falon dizayner chizgan, butun hamma yoqqa tarqagan. O'shaning uchun sen oldingacha yetib borgan bu narsa deydi.
Navoiy ham o'zi aytganda, men deydi, shu men tortib alam ayladim bu mamlakatni yaqqalam deydi. Endi men to'liq baytni bilmayman. Ya'ni kim shu hamma har xil xohlasa yarmi tojikchada, xohlasa o'zbekchada uni qilib buzib va hokazo gapirib yurganda men bitta qalamga, bitta tilga birlashtirdim deydi. Balki Navoiy bo'lmaganda hozirgi davlatlarning chegarasi boshqacha bo'lardi. Shu davlatlar holatida bo'lsa ham chegarasi boshqacha bo'lardi. Chunki shu tillik, shu adabiyotni, shu narsaga intilgan odamlar shu joyda to'planmas edi. Urushlar boshqasi sayqal surilishi, o'lishi, qirilishi boshqasi bo'lib ketishi mumkin. Va hokazo. Keyin mana bunaqa narsa, masalan, bilmaganini so'rab o'rgangan olim, orlarni so'ramagan o'ziga zolim. Bu narsa bilan Navoiy nima deyapti? So'ranglar deyapti. Demak, shunaqa muammolar ilgari ham bo'lganki, Navoiyning o'zining avtoriteti bor, obro'si bor. Men aytdim, siz aytdingiz o'sha zamonda. Uncha ta'sir qilmadi. Navoiy aytdi, endi qilamiz bu ish. Ya'ni shu amalni, shu yo'sinni reklamasi bo'ldi. Keyingisi mana olaylik, Hamsani Navoiydan oldin ham yozilgan. Endi men adabiyotshunosman, balki Navoiydan keyin ham ko'p narsa Hamsalar yozilgan, lekin Navoiyniki shu yerlik xalq uchun o'zini hamsasi bo'ldi. Bu milliy g'urur olib keladi baribir. Odamlar shuni o'qigan, o'zida asragan, o'zida egalik qilgan. Masalan, Rumiyni yoki boshqa Jomiyni ko'rsangiz, ularda ko'proq fors tilida ko'proq yozilgan. Fors adabiyotini qanaqadir bir katta darajaga chiqqan darajasida Navoiy u bilan basma-bas kelishmoqchi. Demak, millat sifatida yo'q bo'lib ketishni oldini olyapti-da. Xuddi shunaqa Pyotr bilan shunaqa ish qilgan. O'sha rus tilini obro'sini oshirish va hokazo uchun. Qaysidir men bilmayman, qaysidir nemis Prussiya rahbarlari ham fransuz tili yoki shunga o'xshagan narsalarga ani o'zini tilini yutqizib qo'ymaslik uchun kurashgan. Yaqinda o'sha Koreyaga borganda qirol Sejonni katta haykalni yasab qo'ydi. Nimaga desa, shu koreyslar haligacha ishlatadigan yozuvni kashf qilgan. Demak, uni millat sifatida saqlab qolgan-da. Hozir siz eshitingiz mumkin, men o'zbekman yoki men turkiyman deb, lekin bu narsani saqlab qolishiga yoki hammasi forsiy bo'lib ketmasligiga Navoiyning roli aniq bor. Xuddi shunaqa. Biz aytyapmiz, ma'naviy va moddiy narsalar bor deb. Ma'naviy narsalarni anglash uchun o'zi asli ma'naviyat kerak. Endi o'sha o'qituvchini, boshqasini hammasini qadriga yetish uchun o'sha zamonni ushlab turgan odamlarni, o'sha zamonni to'ldirib turgan millatni, aholini mana shu bizga o'zi asli kerak deya bilish kerak. 101 degan kino bor. 101 soldatmi degan paytda. Shu nechtadir soldatni och qoldirib, nemislar qaysidir bitta konslagerda, adashmasam Gollandiyadagi, hammasiga keyin mana bular odam qiyofasini buziladi, ovqatni bir-birini yeb o'ldiradi deb harakat qilib ularga non tashaganda, ular sindirib bergan. Ular uchun qadrli narsa nima bo'lgan? Nonmi yo bir-birini hurmatimi? O'sha hurmatni tushunish uchun o'sha hurmatni ko'rgan, o'sha hurmatni o'zida singdira bilgan, shuni odat darajasiga kamida olib chiqqan bo'lish kerak-da. O'sha o'qituvchilarni kim oyoq osti qilganda ham millat o'zi hurmat qila bilish kerak. Hurmat qila olish uchun ulardan kelayotgan foydani anglay olish kerak. Anglay olmasa, ko'zi ko'rgan narsa orqasiga intiladi. Bu mana o'rtog'im mashina oldi, mana mashina olishim kerak. Mana shuda muammo, ya'ni shuni millat jihatdan ko'ra olmayapti. Qaysidir yaxshi ustozlardan kelayotganda, shuni ko'ra olmaganning hisobiga o'qituvchilik statusi past, qanaqadir oxirgi variantda tanlangan kasb bo'lib qoldi. Shuni hisobiga o'qituvchini tanlagan insonlar ham qandaydir mehr bilan o'zi xohlab dars berish nimasi bo'lmayapti degan ma'noda. Motivatsiyasi pastroq. Motivatsiyasi pastroq. Xohish pastroq. Maktab masalan viloyatlardagi. Keling bunda konkret savol beramizda, tafakkur bilan tasavvurni rivojlantirmasdan turib, bundan oldingi etaplarimiz ham bor. Masalan, zehn yoki bo'lmasam farosat degan bo'laklarimiz ham bor. Ularning ayrim qismlari tug'ma bo'ladi. Lekin tafakkur va tasavvurni rivojlantirish bu har bitta odamni birinchidan ota-onasining vazifasi, ikkinchidan o'qituvchilarning vazifasi. Uchinchidan shu odamni o'zini aqli yetgandan keyin o'zini ustida ishlash kerak bo'lgan vazifasiga kiradi. Sizningcha tafakkurni qanday rivojlantiramiz va tasavvurni qanday rivojlantiramiz? Shu narsalar qilinmayapti-da hozir. Keling, shu narsani aytsak, eshitayotgan odamga foyda bo'ladi.
tafakkur bilan tasavvurni rivojlantirib olsa ular mana shunaqa muammolarga qaytib tushilmaydi. ya'ni faraz qiling, o'sha Ibn Sino hayotini qaraymiz-da, zamoniga qaytsangiz, farazan qaytamiz. O'sha paytdagi o'qituvchilarni hayoti hozirgi o'qituvchilarning hayotidan yaxshi bo'lganmi, yomon bo'lganmi? Yaxshi bo'lgan. Ibn Sino aytadi, matematikani o'rganish uchun o'sha paytdagi o'sha ot men bilmayman nima deyiladi, ko'mirchiga shogird tushgan ekanda. Hayoti yaxshi bo'lsa ko'mir tashirmadi. Ko'mirchi uyda o'rgatgan shu narsani. Ularning uyida issiq suv bo'lganmi? Menimcha bo'lmagan, ular isitgan uni. Отопление nima deysiz? Isitish tizimida konditsioner bo'lganmi? Hozirgidan baribir hayot u paytda og'irroq bo'lgan. Odamlar boshqa narsani qadriga yetyapti-da. Bu yerda islom dinining ta'siri ham juda katta bo'lgan. Ilm bu farz o'rganishga, masalan, anaqaga borsangiz, Registonga borsangiz, Mirzo Ulug'bekning yozgan yozuvi bor-da. Har bir muslima, ya'ni kim ayol kishi va musulmon erkak kishi uchun kundalik hayotdagi kerak bo'ladigan ilmlarni egallash farz deb aytgan. Podshoni dunyoqarashini qarang qanaqa. Hadis yozilgan. Endi shu narsani o'ziga singdirganda u uni hadis emas deb aytmayapti u. Lekin bu narsani o'ziga singdiribdiki, boshqa narsani yozib qo'ysa ham bo'lardi. Men bu narsani qurdim, meni eslab qolinglar deb yozib qo'ysa ham bo'lardi. Yoki bo'lmasa boshqa bir ma'naviyligiga keltiradigan narsalar bilan o'zini yoki egosini maqtaydigan narsani yozsa ham bo'ladi. U shu narsani, shuncha narsani o'qib turib, aynan shuni olyapti. U maqsadi nima uni? Buni aytishda podsho bu gapni nimaga aytyapti? Podsho nega gapiradi xalqiga o'qigin deb? Demak, o'qitmoqchi bo'lganda. O'zini amalini xalqida ham ko'rmoqchi bo'lgan. Demak, atrofida ham shu narsaga odamlar moyilligi bo'lgan. Shuning uchun biz oldin tushunib yetishimiz kerak. Tafakkur qanday rivojlanadi, tasavvur qanday rivojlanadi. Siz shunga javob bera olmasangiz, men javob beraman. Bilgan tasavvur, siz eshitayotganlarning o'rnida javob beryapsiz-da. bilgan tasavvurni asli farqini bilasizmi? yo'q desa ham bo'ladi. Endi menimcha o'zi ong ostida hamma buni ishlatib yurgan so'zimiz-ku baribir. Ko'zini oldiga keltira olsa tasavvur bo'ladi, nimadir haqida o'ylay olsa tafakkur bo'ladi deb, masalan, oddiygina xalqona qilib javob bersa ham bo'ladi bunga. Shunaqa javobingiz bormi, javob bo'lmasa? Shuni o'z ong ostida shuni o'ylayapman, tasavvur. Endi tafakkur deylik, fikr degan so'zdan olinganda, bir narsa haqida chuqur o'ylash, tafakkur. Soddaroq qilib aytganimizda. Tasavvur nima desa, shuni atrofidagilarga ta'siri bilan qo'shib o'ylash. Masalan, mashinani tasavvur qilganingizda havoda turganini tasavvur qilmaysiz-ku. Yonidagi asfaltni ham tasavvur qilasiz, balki rangini ham tasavvur qilasiz, balki markasini ham tasavvur qilasiz, balki ichida o'zingiz o'tirganingizni ham tasavvur qilib olasiz qo'shib. Yursa yonidagi uy joyi bilan qo'shib tasavvur qilasiz. Yorug'dir, o'sha kuni siz tasavvur qilganingiz yoki qorong'ida tasavvur qilasiz. Va hokazo bir nechta narsani qo'shib olishingiz kerak. Uni manfiy va musbat taraflari bilan birga o'ylash, tafakkur qilish, tasavvur o'zi. Ko'z oldiga keltirib. Lekin shuni o'zini o'ylash tafakkur. Fikr faqat shu haqida. Masalan, shu mashinaning motori haqida o'ylayapsiz. Qanaqa ishlaydi shu deb. Tushuntira olib, uni plyusi hali minusiga hali yetib bormadi, shu mexanizm o'zini o'ylayapsiz. Bundan hali foydalanish darajasiga yetib bormadingiz. Demak, biz tafakkurni rivojlantirishimiz kerak. Odamlarni to'g'ri bir-biriga ulab o'ylashni o'rgatishimiz kerak. Odamlarimiz o'ylamaydimi? O'ylaydi. Faqat material nuqtai nazardan o'ylaydi. Masalan, siz telefonini olib qo'ysangiz yoki badaniga ozor berib qo'ysangiz yoki umuman kundalik hayotida uni ijtimoiy muammolariga ta'sir qilgan gaplarni gapirsangiz, u po polishkani sizga qo'yib berishadi. Lekin ilmni, fanni o'qimagandan keyin bu narsani tafakkuri ham bo'lmaydi-da. Hamma o'qimayapti deymiz, lekin o'qishga qiziqish yo'q bo'lgandan keyin faqat institut uchun o'qiladigan qanaqadir porsiyasi uni ilm deb baholab bo'lmaydi-da. Uni bilim deymiz bo'ldi. Tafakkurni rivojlantirish uchun odam ilmiy adabiyot o'qish kerak. Bizda endi bunaqa narsa bor, odamlar ko'proq badiiy adabiyot o'qiydi. Bu tafakkurni rivojlantiradi deydi. Tafakkurga ta'siri yo'q desam xato bo'ladi, ta'siri bor. Fikrga ta'siri bor, lekin bu asosan dunyoqarashga yordam beradi. Dunyoni o'z ko'zimiz bilan o'lchashga olib keladi. Masalan, men o'qib chiqdim o'tgan kunlari, siz o'qib chiqdingiz o'tgan kunlari. Sizning fikringiz boshqacha, meni fikrim boshqacha. Tushuntiradimi? Lekin 2 kere 2 ni o'qidik ikkalamiz, masalan, kera jadvali. Sizning fikringiz boshqacha bo'lishi mumkin. Menikichi bir xil bo'ladi. Demak, fikr bitta qolipga tushadi.
ilmiy adabiyot o'qisa, ilm egallasa, menimcha deb gapirganda to'g'ri narsani gapirish boshlaydi. Hayotda ishlatiladigan narsani gapirish boshlaydi. U sotsa bo'ladigan narsa, fikrga aylanadi. Undan oldin u xayol edi u. Sotib bo'lmaydigan narsa, xayol. Tasavvur nima? Qachon rivojlanadi? Tasavvur shu narsani, fikrni amalda ko'rib, qilib yurganda bo'ladi. Amalda qilmasa tasavvur bo'lmaydi. U ham yana xayol bo'lib qoladi. Ko'z oldiga olmani keltiring, qanaqa olmani keltirdingiz hozir? Qizil olma. Qizil olmaga. Boshqasidan so'rasam sariq olma deydi. Endi bitta pirog pishiradigan odam bor. Olmali pirog sotadi har kuni. 3 ta o'g'li bilan. Har kuni ular olmali pirog pishirib sotishadi. Uchala o'g'liga borib olma olib kelinglar desa, uchalasi deyarli bir xil olma olib keladi. Chunki ular biladi qaysi olmadan oyis pirog qilishni. Ularga bor qizil olma olib kel, ko'k olma olib kel demaydi. Yoki un olib kel desa, oldin boshqacha unlarni olib kelib gap eshitib bo'lganda ular qanaqa aynan un kerakligini tushunib yetib bo'lgan ular. Shu pishiriqni pishirib sotish uchun. Fikrimni tushuntiradimi? Shunda tajribadan o'tmagan narsani tasavvur qilib bo'lmaydimi? Tajribadan o'tmagan narsa xayol yoki bizani anaqa aytganda balki orzuga, balki bir farazga to'g'ri keladi. Taassurot degan narsa bor-da, ta'sir qildi. To'g'ri tasavvurga olib kelish uchun to'g'ri tajribadan o'tkazish kerak. Masalan, ko'z oldiga keltiring, Mercedes emblemasini. Men ham ko'zim oldiga keltirdim. Ikkalamiz ham ko'rganmiz-da uni. Bir xil va har xil bu. Ikkalamiznikimi? Mercedes emblemas. Bir xil. Bir xil. Nimagaligini aytaymi? Bitta narsa. Bir necha marta ko'rgansizda uni. Endi sizga bitta narsa aytaman. Mana ko'z oldiga keltiring. Galapagos orollarini. O'tga bir necha marta borib kelmagan odam qanaqa tasavvur qiladi? Qanaqadir boshqa orol. Farazan, taxminan orol degandan keyin bir toshi bo'ladi, suvi bo'ladi, daraxti bo'ladi, balki bitta ikkita orol hayvonlari bo'ladi va hokazo tasavvur qilasiz. Biz umumiy tasavvur deymiz, lekin faraz qildim deydi. Shuning uchun o'zi darsda e'tibor bersa, faraz qilinglar yoki ko'zinglarni oldiga keltiringlar deb aytiladi. O'sha narsalar bo'lmasligi uchun laboratoriya va hokazo shunga o'xshagan narsalar bor. Odamlar to'g'ri tasavvurga kelsin. To'g'ri tasavvur va to'g'ri tafakkur rivojlangandan keyin, ya'ni kim to'g'ri fikrlayapti hamma, bir narsaga bir xil baho beryapti. To'g'ri tasavvur qilyapti, bulardan komanda chiqadi. Bir guruh chiqadi. Guruhdan bir qabila chiqadi. Qabiladan bir millat chiqadi. U millat keyin bitta joyga qarab intiladi. Bo'lmasa arava hamma joyga ketaveradi.